assalomu alaykum aziz do'stlar yaxshimisizlar tuzukmisizlar ho'p anchadan beri ga rolik yuklamayapmiz ayrim sabablarga ko'ra xudo xohlasa bugun ingliz tili mavzusida rolik bo'ladi avvalambor aytib qo'ymoqchiman man lingist emasman ingliz tilini o'qituvchi o'qituvchiman yoki mutaxassis emasman til o'rganish bo'yicha man nimanistman eslab qolish bo'yicha mutaxassisman lekin meni instagramni kuzatab turgan bo'lsanglar men shu fevralning boshidan zamyatkin metodikasi bo'yicha usuli bo'yicha ingliz tilini o'rganishni boshladim shu metodika bo'yicha hozir mana manda materiallar bor <laughs> sizlarga bitta bitta ko'rsatib <laughs> o'taman hammasini классический metodikadan boshqacha nima uchun aynan zamyatkin metodikasini tanladim kuniga nechi soatdan shug'ullanyapman qanchada bu metodika orqali <laughs> ya'ni bu usul orqali ingliz tilini o'rgansa <laughs> bo'ladi aynan shu haqida bugun sizlar <laughs> bilan bafurucha gaplashamiz ho'p demak nima uchun aynan замятка metodikasi o'zi aslini olganda manga ingliz tili zarur emas kerak ya'ni man ingliz tilida kitoblarni o'qimoqchiman ingliz tilida imkoniyatlar kengayadi butun dunyodagi informatsiyani ya'ni ilmiy ma'lumotni oladgan bo'lsak yarmidan ko'pi ingliz tilida yozilgan и hamma yangiliklar hamma texnologiyalar ingliz tilida chiqadi ingliz tilini yaxshi bilsangiz tabiiyki sizda deyarli любой sohada boshqa insonga qaraganda fora bo'ladi ayniqsa o'zbekistonda chunki qolganlarga qaraganda siz bir pog'ona baland bo'lasiz dunyodagi eng mukammal eng chuqur va eng asosiy hozirgi kunda eng yangi bilimlarga sizda доступ bo'ladi ingliz tilini bilish orqali it deysizmi farqi yo'q любой narsani o'rgansangiz bo'ladi lekin manda bu narsaga muhtojlik yo'q deganda man nimani nazarda tutyapman man ech qaerga o'qishga kirmayman man misol uchun bir tam garvardga yoki stanfordga va hokazo joyga borish niyatim yo'q man o'zim boshqa ish bilan shug'ullanaman ingliz tilini man o'zim uchun o'rganyapman и замятка metodikasini tanlaganim sabablaridan biri bu manga bu metodika juda yam mantiqiy tuyuldi mantiqi bor tuyuldi ichida va undan tashqari man qiziqdim haqiqatdan ham shu metodika bo'yicha man o'zimda yaxshi rezultatlar qila olsam agar hamma narsani bajarib ichidagi hozir tushuntirib o'taman ichida nima borligini birma bir man shu narsa bilan sizlar bilan bo'lisha olaman то еsть nafaqat o'zim ingliz tilini o'rgana olaman balki qanaqadir o'imni tajribamni boshqa odamlarga shu video sifatida youtubega qo'yib kimgadir foydam tegishi ham mumkin degan xayolimdan fikr o'tdi shuning uchun клasсический yo'l bilan yurganim yo'q ya'ni hamma o'rganishni qanday ingliz tilini o'rgansa shunaqa qilib o'rganganim yo'qda man замятка stulini tanlab qo'ya qoldim ho'p bundan tashqari yana bir nechta metodikani ko'rib chiqdim birinchisi aleksandr argueles degan insonni shadowing metodikasi bu o'zbekistonga kirib kelgan ekan bilsam va pol pimpslerni pimsler metodikasi pimsler metodikasi dunyoda eng mashhur metodlardan biri ekan juda yam ko'p odam hozir bu metodika metodikada ya'ni hozirgi kungacha o'rganib chiqishibdi ingliz tilini va nafaqat ingliz tilini turli xil tillarni ho'p pimsler metodi bilan shedowing metodikasi замятки metodikasi o'xshatiladigan joylar ko'p ekan internetda ko'rdim lekin aslida umuman bir biriga o'xshamaydi то zamyatkin metodi umuman boshqa metodika to'g'risini aytaman oldindan man bilmayman metodika ishlaydimi yo'qmi man bu narsani bir yil bir yarim yil ms mashqdan keyin bilib olaman qanaqa mashqlar qilyapman va nima uchun aynan shu metodikani tanladim как раз hozir mana birin ketin ko'rib chiqamiz demak birinchi o'rinda sizlarga tavsiya qiladigan narsam bu zamyatkinni mana bu kitobini o'qib chiqish распечатка qilganman вас невозможно научить иностранному языку sizni xorijiy tilga o'rgatib bo'lmaydi o'zbekchasi ushbu shu biz shu videoni tagida ya'ni izohlarni описаниada описание nima deydi o'zbekchaописани описание описание videoni описанияsida undan tashqari izohga ham haligi qilib qo'yamiz pin qilib qo'yamiz ya'ni прикрепить qilib qo'yamiz telegram kanal сsылкаsi bo'ladi ushbu ssilka orqali o'tsanglar man telegram kanalga shu metod bo'yicha shug'ullanib o'zim fikrlarimni joylab boryapman может быт sizga qanaqadir foydali tomoni bo'lishi mumkin aynan o'sha kanal ichida sizni xorijiy tilga o'rgatib bo'lmaydi degan tarjimasi bor mana bu замяткин kitobini tarjimasi bor olib turib ochib bemalol o'qishinglar mumkin man bu narsani avtorskiy avtorskiy pravasini buzmayapman bu orqali chunki avtor o'zi замяткин nuqta com saytida mani kitobim bemalol tarqalishiga man ruxsat beraman deb qoldirib ketgan то есть u kitobi tarqalishiga qarshi emas shuning uchun man ham yuklab qo'ydim kirib ko'rishinglar mumkin o'qishinglar mumkin metod nimadan iborat metod o'ttiz ikkita dialogdan iborat o'ttizikkita kichkinagina dialokchalar bo'ladi bu dialoglarni zamyatkin matritsalar deydi o'zi asli metodni nomi обратно матричный резонансный метоd deyiladi с па degan joyi ham bor qisqasi nomi juda ham uzun matritsa metodikasi deydi ko'pchilik mana mana bunaqa dialогlardan iborat ko'ryapsizlarmi qisqa dialog bu birinchi dialog birinchi matritsa first matrix deydi bu ikkita matritsa mana ikkiyu bir ikkiu ikki bu uchinchi matritsa va hokazo o'ttiz birinchigacha mana o'ttiz birinchisi kattaroq ahamiyat bergan bo'lsanglar уже то есть matritsadan matritsaga ge... uh, dialogdan dialogga matritsadan matritsaga sekin Sike sekin uh, murakkablashib borgan matritsalar ho'p eng qizig'i va ko'pchilik qabul qila olmaydigani bu metodda so'z yodlanmaydi man o'zi so'z yodlashni <laughs> o'rgataman <laughs> o'zimni treninglarimda va kurslarimda bilasizlar <laughs> so'z yodlash usuli elementar ya'ni klassik ingliz tilini o'rganish usullariga zo'r to'g'ri keladigan narsa chunki u yerda grammatikani o'rganasiz va o'rganasiz ya'ni so'z yodlashni o'rganasiz so'z so'z boyligingizni oshirishni oshirishni o'zizga maqsad qilib qo'yasiz oshirasiz grammar ron yodlaysiz там turli xil qanaqadir qonun qoidalari bor tilda o'sha narsani yodlaysizlar и undan keyin so'z boyligingizni ishlatgan holatda o'sha grammar rolslarni ishlatgan holatda turli xil mashqlarni bajarasizlarda o'sha kitoblar uchebniklar bo'yicha sekin sekin gapirishni o'rganasizlar bu metod to'g'ri yoki noto'g'ri deyolmayman manimcha bu metod ham to'g'ri chunki ko'pchilik yetti yarim sakkiz sakkiz yarim ham aielt olishyapti hattoki o'sha metodika orqali bir necha yil mobaynida shug'ullanib odamni o'zigabog'liq avvalambor lekin замятка metodikasida so'z yodlanmaydi shu joyini ko'pchilik qabul qila olmaydi metodika nimadan iborat kichkinagina bitta matritsani ya'ni bitta dialogga mana mana shu birinchi dialog yana bir marta nazar tashlaylik eshitishdan boshlanadi man o'zim uchun naushnik olganman то есть aynan bu metodni tushun olmaganman o'zi наушhnigim bor edi yaxshi bitta naushnik kerak bo'ladi metodikani boshlashdan oldin sabr kerak bo'ladi juda judayam ko'p chunki bir kunda uch soat kamida shug'ullaniladi uch soatdan boshlab тое uch soatdan kam bo'lmasligi kerak besh soat olti soat yoki sakkiz soat shug'ullanishga vaqtingiz va qurbingiz yetsa пожалуйста shug'ullaning naобороt yaxshi bo'ladi deydi avtor avtor aytishi bo'yicha shu matritsalar bizni miyamizdagi uh, tubiy tilga bo'lgan tilga nisbatan bo'lgan semantikani shakllantiradi mana shu kichkinagina shu uh, kichkinagina mana shu matritsani man bir kunda uch işte. martadan eshityapman siz ham bir eshitib işte ko'ring oh yes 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 i win no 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 i win no i win you cheat. Mom, Bobby cheats. You rat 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 rat. Mommy, Bobby calls me names. Children, play maho'p demak tasavvur qiliylik shu narsani man bir kunda taxminan yigirma besh sekundlik matritsani bir kunda 3 soatdan eshityapman ya'ni metod bo'yicha birinchi matritsani 2 hafta mobaynida faqat eshitasiz faqat ishitasiz bir kunda 3 soat faqat ishtasiz boshqa hech narsa bilan shug'ulamaysz ishitasiz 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 ishtasiz ishitasiz ishltasiz ishlitasiz va hokazo to'g'risini aytsam judayam qiyin bo'ldimn birinchi haftaman уже ingliz tilini ko'rgani yoki eshitgani ko'zim bo'lmadi shu darajada ketdi lekin keyin ko'nikib ketdim endi bir kunda 3 soat degani bir kunda ровно 3 soat vaqtingiz bo'lsa o'sha 3 soatni ajrating degani emas o'zi aslini olganda eng kichkina bo'linish hajmi eng kichkina bo'linish hajmi yarim soat ekan о есть yarim soatda eshitsangiz bo'ladi olti marta yarim soat ertalab yarim soat yana qanchadir keyin yana yarim soat yarim soat yarim soat o'sha yarim soatlardan uch soatdan tashqari iloji bo'lsa rulda bo'lganingizda ko'chada bo'lganingizda bekor bekor просто таk yurganingizda ham imkon qadar ishda yurish kerak ho'p eshitish jarayonida o'ziga yarasha qonun qoidalar bor bu matritsalarni ya'ni mana shu dialoglarni xuddi shunaqa maxsus qilib tuzilgan buni native speakerlar ya'ni aynan amerikaliklar gapirgan eng uh, qizig'i ya'ni ingliz tilini matritsasi ikki xil bo'ladi britain english i american english bo'ladi ya'ni britaniyalik aksent bilan gapirilgan ingliz tili matritsalari boshqacha manimcha uni man amerikaligini olganman sababi manga prosta yoqadi ularni aksenti shu и ikki hafta mobaynida faqatgina faqatgina matritsani to'xtamasdan tinglaysiz naushnikni iloji bo'lsa misol uchun airports uchinchisi bo'lsa вообще zo'r shuni ovozi to'sadi mazza qilib eshitishingiz mumkin bo'lmasa kattar abarotda yaxshi naushnik kerak tashqaridan shum boshqa narsa bo'lmasligi kerak keyin man sizga tavsiyam eshitish jarayonida mana birinchi ikki haftani boshlaysizku eshitishni boshlaysizku yotib eshitmay uxlab qolasiz manda bir marta bo'ldi man turib xonada yuribman keyin qo'limni ustimga qo'yib qornimga yotamanda ozgina yotganimdan keyin ko'zim ketib qolishini bilsam turib yana yuribman то есть uxlatib qo'yishga moyillik bor ko'chada yursangiz ham iloji bo'lsa park ichida bir xil aylanish mumkin bo'lgan joyda yurishga harakat qiling manga bu narsa to'g'ri kelmadi chunki odamlar kelib so'rashdi bir ikki marta man keyin demak u normaальны isha olmas ekanman dedim kimdir tan -de tanib qoldi yoki kimdir qaysidir tanishim chiqdi shuni -so hisobiga manga to'g'ri kelmadi man uyda shug'ullanyapman alohida shu bitta xonada qamalib olib ishtayapman shu uh, keyingi uh, yana bir e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa ko'chada mobodo ho'p ko'chada ma man eshitmoqchiman deb ko'chada de yuradigan bo'lsangiz e ham ishdi işte, birinchi hafta o'sha har kuni uch soatdan tavsiyam shundan iboratki yo'llar uh, uh, moshinalar bor joyda yurmang iloji bo'lsa o'sha aylanish mumkin bo'lgan joy bo'lsin odam yo'q bo'lsa undan ham yaxshi sababi xavfli hayolingiz ketib turib yoki uh, ko'rmay qolib eshitmay qolib birorta narsa bo'lib qolishi mumkin moshina urib yuboishi mumkin yoki yiqilib tushishingiz mumkin shu shuning uchun eng zo'ri bitta xona yopasiz yap, xonani hech kim sizga xalaqit bermaydi bo'ldi tamom shu xonangizi ichida yuraverasiz boqaverasiz boqaverasiz qisqasi 'shu uch soat mobaynida haligi faqat ana shu baland tovushdagi matritsa 'shu ovoz dialog sizni miyangizgahlg zarba beraveradi qo'pol qilib aytganda endi keyingi etapda ya'ni birinchi etap birinchi etap bu aynan eshitish ikki hafta mobaynida bo'ladi birinchi matritsani birinchi etapini ikki haftadan kamida bajarmasligingiz kerak ikki hafta har kuni uch soatda o'sha uch soatdan tashqari yana bo'sh vaqtingizda yana eshitib işte qo'yishingiz kerak keyingi etap nimadan boshlanadi uchinchi haftadan siz tekstga qarab eshitasiz tekstga qarab eshitasiz tekstga -like, yana ko'zingiz bu yerda e, dialog ketyapti siz ko'zingiz -like bilan tekstga ulgurishingiz kerak bo'ladi ba'zida qoli ketiladi agar ya, misol uchun ingliz tilini yaxshi tushunmasangiz tekstdagi -like, narsa eshitlib turgan narsangiz ikkita har xil narsaday tuyulishi mumkin то есть bunday qaraysiz bu yerda umuman boshqacha yozilgan bu yerda boshqacha talaffuz qilinyapti и bir ikki kun eshitganingizdan keyin o'tib ketadi buni ham uch soat mobaynida eshitiladi uch soat mobaynida man o'zim uchun formula qilib oldim to'qson soat qilib olganman hozir mana shu tame hop senterga keldim ho'p men o'zim uchun 90 minut qilib olganman to'qson soat debman adashmasam mana men bunaqa taymerim bor telefondan foydalansanglar ham bo'ladi telefonimni piloт полеt rejimiga qo'yamanda и men buni yoqib qo'yaman taymerni yoqib qo'yaman taymer o'zi hozir Uz. isladi ishini bajaraveradi ekrani sal xiralashib qoladi любой bitta tamer olsangiz bo'ladi ekran xirlashib qoladid man qo'yib qo'yaman manga psixlогически oson то есть man ko'rib turaman munday aylanib ishitib eshitib turiba kelib bunday qarasam sakson to'qqiz bo'ladi u deyman bir minut o'tdi yurasiz bunday qarasag yetmish sakkiz bo'ad va hokazo sekin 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 vaqt kamayganini ko'rganingizda shug'ullanish oson bo'ladi vaqtni ko'rmasangiz juda ham qiynalib ketasiz психологический uch soat shug'ullanish u uncha muncha odamni sabri yetmas ekan то есть man to'qson minut shug'ullanib orada o'n minut dam olib keyin yana to'qson minut shug'ullanyapman yoki ba'zida ertalab to'qson minut kechqurun to'qson minut shug'ullanaman jami uch soat undan tashqari mashinamda yurganimda muzikani o'rniga hozir mana shu odatda matritsalarni eshitib turaman magnitafon orqali то есть birinchikki hafta faqat eshitasiz uch soatdan kamida uchinchi hafta tekst tekstni qarab uh, mana shu ko'zingiz bilan qulog'igizdagi narsani eshitib ko'z bilan tekstni undayli qilasiz тоес tekstdagi yozuv bilan qulog'izd eshitgan narsa bir biriga bog'lanadi to'rtinchi haftadan nachitka deyiladi bu yerda замятка bu narsani nachitka deydi nihoyatda qattiq baqirish ohangida deyarli baqirmaysizu lekin baqirishga yaqin chegarada o'qiysiz i e shunaqa o'qishingiz kerak o'sha eshitgan dialogingizga taqlid qilib o'qishingiz kerak buni замaтка aytadiki artikulyatsion apparat rivojlantirish uchun deyiladi misol uchun aksent degan tushuncha bor bizni tilimiz mana misol uchun xususan mani tilim o'zbek bilan rus tiliga moslashgan mani artikulyatsion apparatim то есть man rus tilida gapirishim mumkin o'zbek tilida gapirishim mumkin ba'zida mani ruscham o'zbekchaga tortib ketishi mumkin va hokazo uni teskarisi ba'zi o'zbekcha gaplarim ruschaga tortib ketishi mumkin aralashib ketgan и mani tilim shu fonetikaga moslashgan sizni tilingiz misol uchun o'zbek tili fonetikaga moslashgan bo'lishi mumkin o'sha fonetikaga moslashgani hisobiga boshqa tilni fonetikasiga ya'ni talaffuzga javob beruvchi mu mushaklar baquvvat bo'lmaydi atrofiyaga uchragan bo'ladi kuchli rivojlanmagan bo'ladi shuni hisobiga aksent kelib chiqadi shu aksentni yo'qotish uchun заmaтка aytadiki mana uch hafta eshitdiz tasavvur qiling ikki hafta tekstsiz bir hafta tekst bilan kuniga uch soatdan keyin shunaqa yod bo'lib ketarekanki mana man sizga aytyapman xuddi o'sha dialogdaka qilib takrorlayoladigan bo'lib qolasiz xuddi shunaqa qilib gapira oladigan bo'lib qolasizda haligi o'zingiz ham hayron qolasiz misol uchun keyin o'qiysiz qattiq qattiq o'qiysiz ha mana shu dialogni ohangi bilan o'sha dialogda eshitgan narsangizni taqlid qilib xuddi siz o'sha native spekersiz o'sha ingliz tilida gapiruvchi odamsiz o'qish kerak har kuni uch soatdan har kuni uch soatdan u ham bu hamh ho'p bu eng qiyin joyi birinchi kuni man tomog'im og'rib qoldi man sizlarga tavsiya qilaman islamint degan dori bor ekan buni o'sha aptekadan so'rang birorta u dori то есть u dori ham emas adashmasam u mana bunaqa sosательн tabletka bo'ladi qora tabletkalar man o'zim uchun oldim har holda ichidagi narsaga allergiyangiz bo'lmasin qilib bu narsani ham tekshirib ko'ring sha boromang har holda oldimda u artistlarga yoki man vokal bilan shug'ullanadigan odamlar ishlatar ekan tomog'iga bo'g'ziga va hokazo нагрузка kelganda oldini olish uchun man xirlab qoldim birinchi kuni uch soatdan keyin tamom bo'ldim jag'larim og'ridi b tomog'im og'ridi va hokazo ikkinchi uchinchi kunda yaxshi o'lib ketdi islomi yaxshi ta'sir qildi deb o'ylayman xullas k o'qiysiz eng ajoyib narsa nimadan boshlanar ekan mana o'qish jarayonida quloq ochilar ekan ochilarekan man dialoglarni mana oddiy yigirma besh sekundlik dialog emas misol uchun ishdasizda birinchi ham hamma narsani eshitaman deb o'ylaysiz yo'q man sizlarga aytaman то beshinchi oltinchi kundan man g'alati tovushlar eshitishni boshladim ilgari ingliz tilida bunaqa tovushlar eshitmaganman misol uchun ba'zi so'zlarda shunaqa joylari bo'lar ekanki quloq qabul qilmas ekanda uni faqatgina o'sha netivlarni qulog'i qabul qilar ekan ya'ni o'sha tilda yoshligidan gaplashib yurgan odamlar shu narsaga sizn artikulyatsiya apparatingiz bilan qulog'ingiz a me tayorlanadi shu metod orqali bir hafta mobaynida o'qiladi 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 har kuni uch soatdan kamida bu joyda уже to'qson minutdan qilolmadim man qirq besh minutdan to'rt marta shug'ullandim то есть to'qson minut to'xtamasdan o'qish mani qo'limdan kelmadi hozir так начиткаni bir soatdan uch marta qilinyapti bir soat bir soat bir soat uch marta moshinani ichida o'qiyapman sababi ofisda ham o'qib bo'lmayapti bu bukvartirada ham o'qib bo'lmayapti narigi kvartirada ham hech qayerda o'qib bo'lmayapti qo'shnilar bezovta hamma bezovta juda yam qattiq o'qilyapti shuning uchun <muchinem> biyokki, kemeski, e, manu, manu uzumme, gendim, man o'zim moshinamni ichida o'qiyapman bu narsani o'zinglarga bahona qilmanglar davron k mani moshinam yo'qku demak manga to'g'ri kelmas kerak yo' gapimnda emas man o'zimni muammoymni yechimini shunaqa qilib topdim moshinam bo'lmaganda man boshqa nimadir topardim katta ehtimol bilan naобороt moshinada qiyin bo'lyapti faqat o'tirish kerak chunki turib yurib o'qib gapirib bo'lmayapti ну no, lekin shunaqa iloji yo'q demak matritsalar bilan shunaqa ishlanadi birinchi ikki hafta eshitasiz keyin bir hafta tekst bilan eshitasiz и e, bir hafta o'qiysiz tovush baland baland jarangdor chiqarib o'sha eshitib yod bo'lib yuborgan narsangizga taqlid qilasiz xuddi shunaqa chiqishi kerak sizni ovozingiz ham xuddi o'sha diaалогda chiqishi kerak agar haqiqatdan ham zo'r eshitgan bo'lsangiz chiqar ekan haqiqatdan ham birinchi ikkinchi kundan keyin bemalol o'qishni boshlaysiz bir haftadan keyin taxminan уже dialogni bemalol bir xil qilib o'qiydigan bo'lganingizdan so'ng siz уже ikkinchi dialogga o'tasiz ya'ni ikkinchi matritsaga заметка aytish bo'yicha birinchi oltita matritsani shunaqa qilib to'rt haftadan taxminan yarim yil vaqtingiz ketadi kichkinag shu dialogchalarga oltitasiga yarim yil vaqtingiz ketadi keyingi matritsa ya'ni yettinchi matritsadan уе vaqtni qisqartirish mumkin misol uchun bitta matritsaga bir oy emas aytaylik o'n besh kun sarflasangiz bo'ladi ikki barobar qisqartirsangiz bo'ladi aytaylik to'rt kun eshitasiz uch soatdan to'rt kun tekst bilan eshitasiz и to'rt kun qattiq qattiq o'qiysiz va vakazo ст siz mana bu jag' til og'iz bo'shlig'i muskullari u narsaga moslashib bo'lgan bo'ladi qulog'ingiz moslashib bo'lgan bo'ladi sekin sekin matritsalardan ketaverasiz endi matritsalar o'ttiz bitta man o'zim uchun plan qilib oldim har bittasini birinchi matritsani bir oydan misol uchun ishlaydigan bo'lsam ham qolgan o'ttiz birinchi matritsagacha man taxminan bir yarim yilda yetib borarkanman bir yarim yil faqatgina birinchi etapida bo'laman faqatgina shu matritsadan matritsa dialogdan dialogga dialogdan dialogga o'taveraman то есть 6 oltita dialogni bir oydan ishlaydigan bo'ldim shu fevraln oxirigacha mana shu birinchi endi mana ishini tugataman o'qish jarayon jarayonida o'qish jarayoniga keldimda orqaga qaytdim yana bu haqida keyin уже telegram kanal bor описаниda o'shanga kirib o'tsanglar osha yerda tushuntirib beraman nimaga bunaqa qilganimni ho'p xullas kalom bir yarim yil taxminan где то bir bir oy bir yilu ikki oydan bir yilu shu olti oygacha bo'lgan vaqt oralig'ida matritsalar bilan ishlanadi endi bu matritsani ichidagi ya'ni bu dialoglarni ichidagi grammatikasiyu e, ichidagi so'zlarni tarjimasi mana bu alohida e, faylni ichida bo'ladi a yirikroq fayl bu hat, de, keri, Mesal, koso, yolunda, normalni, Lek, yodlaş, bu yerda nimaga unaqa deyilyapti dialog nimadan iborat va hokazo tarjimasi bor bu narsani avtor yodlash kerak grammatikani yodlash kerak demaydi bo'sh vaqtingda o'qib qo'y deydi misol uchun o'zidan o'zi yodlanib qolsa o'qish jarayoni normal hech narsa qilmaydi lekin yodlash maqsadi bo'lmasligi kerak deydi тост grammatikani yodlamaslik kerak uni his qilish kerak degan ideyasi bor hop keyin bir yarim yildan keyin man ingliz tilida gaplasha olaymanmi degan savol tug'ilishi mumkin avtorni man nima nimasi yoqdi man hattoki pullik konsultatsiya ham sotib oldim yelena populovskay degan ayol bor ekan u o'sha zamyatkinni shogirdi eng yaqin odami полный matritsalar bilan hozir u shug'ullanyapti bir yarim yildan keyin ha давайте bir yarim yildan keyin siz ingliz tilida gaplashasiz devor ichidan o'tib ketib uchib ketib butun dunyoni egallaysiz deb mana va'da bergani yo'q aytdiki yo'q hali gapirolmaysan dedim то есть metod qiyinligini aytyapti va til o'rganish принцип qiyinligini tan olishyapti o'zlari ham bir yarim yildan keyin то есть matritsalarni полностью ishlab bo'lganingizdan keyin hamma o'ttiz bitta shu dialogga shunaqa o'tkazib bo'lganingizdan keyin siz ingliz tilidagi so'zlarni mana bunaqa eshitmaysizda bitta bitta eshitadigan bo'lib qolasiz ya'ni siz uchun o'ta tanish yaqin til bo'ladi eshitib ko'p narsani tushunadigan va iladigan bo'lib qolasiz любой yangi o'rgangan so'zingiz любой uh, o'qigan topikingiz yodlagan narsangizni siz deyarli o'sha tilni dey xuddi egallagan odamdeke takrorlayoladigan bo'lasiz полный artikulyatsion ааратgiz tayyor bo'ladi yangi tilga полный shug'ullanib bo'lgan bo'lasiz shug'ullantirib o'lgan bo'lasiz undan keyin заметк aytadiki marafon o'qish marafoniga o'tamiz deydi ya'ni bir kunda yuz betdan ingliz tilda kitoblarni o'qish kerak bo'ladi shu joyda уje grammatika boshqa uh, o'rniydi deydi u uh, avtor gapi bilan aytyapman то man Tuz, ma bu narsa yuz foiz to'g'ri yoki ilmiy tasdiqlangan deganim yo'q yana bir marta tushunib olishinglar kerak man shu narsani tanladim sababi manga juda yam yaqin va uh, mantiqiy tuyuldi haqiqatdan ham endi ko'ramiz vaqt o'tib agar zorbosa, zo'r bo'lsa zo'r yo'q bo'lsa aytamanki ishlamas ekan deb to'g'risini aytaman uh, demak um, o'qiladi bir kunda yuz betdan o'qiladi taxminan o'n ming o'n besh ming bet o'qiganingizdan keyin уже gapirishga o'tib ketaadi kitob o'qilya turgan jarayonda iloji bo'lsa yirik yirik kitoblarni tanlash tavsiya qiladi bitta katta slovar olb olinadi ya'ni lug'at o olinadi oksrdsk lug'atni tavsiya qilishyapti avtorlar adashmasam oksfordskiy lug'atni tavsiya qilishadi iloji boricha ko'proq ok, so'z bo'lishi kerak qirq ming yoki yuz ming so'z bo'lsa zo'r bo'ladi mabodo kitobda qaysidir so'zni tushunmay qolsangiz sсразу kitobdagi tushunmagan so'zingizni tarjimasini qidirishga tushmang deyilgan u yerda misol uchun mana kitobni o'qiyapmanda aytaylik mana bir yarim yil bu bilan shug'ullandim matritsalarni tugatib bo'ldim har kuni uct soatdan undan keyin kitob o'qishga o'tdimda misol uchun mana man ko'p keltiradigan misol jon bir kovboylar haqida o'qiyapsizda kitob jon yugurib chiqdida nimanidir jon yugurib chiqdida nimanidir ustiga o'tirib qochib ketdi haligi nimaligini bilmayapsiz so'z notanish lekin taxmin qilyapsiz ha demak jon yo bu mototsikl yoki ot yoki yana bir bola kitob o'qiyapsiz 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 katta hajmdagi kitob bo'lsa qayerdadir yana o'sha so'z uchraydi faqat boshqacha joyda jon o'sha narsaga ovqat beryapti ha demak bu точно ot degan hayol keladi sizda betarjima ya'ni tarjimasiz lug'atsiz so'zni tushunish holatlari yuzaga kelishni boshlaydi mana shunaqa kontekst ichida и o'sha kitobdagi konstruksiyalar boshingizga o'rnaydida i siz o'shandan gapirishni gapira olasiz undan keyin o'n mingta to'qqiz mingta haligi o'qigandan keyin bet o'qigandan keyin ya'ni ikki uch oy kitob o'qigandan keyin har kuni to'xtamasdan полностью hamma narsangizni ingliz tiliga o'tkazasiz ko'ryab turgan narsalaringzi ingliz tiliga o'tkazasiz ishlab turgan narsalarngizni ingliz tiliga o'tkazasiz telefoningizni ingliz tiliga o'tkazasiz и undan tashqari ingliz tilidan birotta tyutor topishingiz kerak ya'ni o'qituvchi topishingiz kerak iloji bo'lsa pastda ssilkaga yana bitta saytni anaqasini joylab qo'yamiz kambley degan sayt bor bu reklama emas avvalambor mana shu so, saytni anaqasini tanimayman amerikanskiy sayt u yerda native speakerlar bor haqiqiy amerikalik odamlar bor ular onlayn dars o'tishadi adashmasam bir soata besh dollardanmi shunaqa ular bilan gaplashsa bo'ladi то muloqot qilsa bo'ladi hozir onlayn anaqada topish qiyin emas topib turib и gaplashasiz avtor aytishi bo'yicha hamma narsani bir chekkadan chiroyli qilsangiz ikkinchi yil oxiriga kelib deyarli deyarli xuddi uh, o'shu amerikada tug'ilgan odamdakeyi gapira olasiz deydi то есть ayrim so'z boyligiz sal pastroq bo'lishi mumkin qaysidir joylardi bilmasligingiz mumkin lekin intuitivni xuddi o'zizni ona tilingizda gapirgandan keyin xuddi shu tilda o'ylagandan keyin gapirib keta olasiz deydi shu uh, ya'ni yana bir marta kichkinagina rezyume qilib qo'yaman uh, birinchi oltita matritsani bir oydan ishlanadi ikki hafta eshitiladi bir hafta tekst bilan eshitiladi bir hafta o'qiladi to'xtamasdan yettinchi matritsada ya'ni yettinchi dialogdan haligi vaqtni o'zingiz bilib qisqartirasiz слишком qisqartirib yubormang lekin misol uchun boshidagi ikki haftani o'n kun qilishingiz mumkin keyingi bir haftani to'rt kun to'rt kun keyin borgan sari tam uch kun uch kun uch kun qilishingiz mumkin uch kun ishitasiz uch kun tekst bilan eshitasiz kun o'qiysiz misol uchun yigirmanchi matritsadan keyin o'zingiz bilib kamaytiriaverasiz ma hali o'zim birinchi maritsadaman fevralni oxiriga hali kelganiy'q Uh, metodika qiyin avtorlar ham tan olgan san давай bitta desa mana shu kitobni o'qib chiqqaningizdan keyin tushunib olasan bittada o'tirib olib zo'r bila bilmaysan bu metod orqali ingliz tilini san bu metod orqali ingliz tilini deyarli ideal darajada o'rgana olasan faqatgina juda yam ko'p mehnating va wa vaqting ketadi bu narsaga deb o'zlari aytishgan то нагло aytilgan bu narsa shunga ahamiyat berishni so'rab qolaman pimsler metodikasi bilan yoki shedow metodikasi bilan umuman o'xshash joyi yo'q ayrim anaqalarda bo'lishi mumkin lekin ichiga kirmagan odam ha o'xshar ekan deyishi mumkin lekin вaобще o'xshamayi bu umuman boshqa narsa umuman boshqa narsa pimmetdi haqida ham man pimpsler to'qsonta darsini sotib oldim специально ko'rib chiqish uchun и buni ham bu haqida ham sizlarga qanaqadir bir video qilib beraman xudo xohlasa mani niyatim avvalambor ingliz tilini o'rganish lekin man sal foydaliroq qilib o'rganmoqchiman qanaqa ma'noda bitta o'q bilan ikkita quyonni o'ldirish niyatim bor man nafaqat o'zim o'rganaman balki o'zimna eksperiment o'tkazyapman olim sifatida kichkinagina research qilyapman ya'ni xuddi man nima deydi xuddi shu lingvistmanda bitta kichkinagina tadqiqot o'tkazyapman metod ishlaydigan bo'lsa man shu metodlarni наработка yana bir video kurs qilib boshqa narsa qilib youtubega joylayman katta ehtimol bilan то buni tarjima qilib sotaman deganim yo'q bepul bo'ladi yuz foiz bu narsa точно shu agar mabodo ishlamasa bu haqida ham video chiqaraman aytaman ishlamasligini va aynan nima uchun bu metod sizlar uchun to'g'ri kelmasligini aytaman lekin bitta narsani tushunishinglar kerak boshlaganinglardan keyin tashlamaslik kerak judayam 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 qiyin ekan bir kunda uch soat shug'ullanish man o'zimcha o'zimni rosa intizomli bemalol qilaman dedim yo'q man qiynalyapman intizomim yetyapti xudoga shukur bir kun qoldirmasdan har kuni shug'ullanishga yetyapti intizomim lekin baribir ham uh, uh, oson bo'lmaydi nu no, oxirida nima bo'lishini ko'ramiz uh, undan tashqari yana bir marta takrorlab o'taman mana shu опиsaniada и izohia uh, anaqasigaham uh, pin qilib qo'yamiz xudo xohlasa uh, telegram kanal bor u yerda har kuni nah, deyarli har kuni man uh, turli xil anaqalar tashlab turibman matritsa haqida boshqa naa haqida qanday shug'ullanyapman nima qilyapman aynan shu haqida uh, ma'lumotlar bor uh, undan tashqari zaмяткini kitobi bor o'sha ссылка orqali ya'ni havola orqali o'tsanglar заметкиni kitobini topib o'zbek tilida o'qishinglar mumkin shunaqa gaplar bu metodni qayerdan topish mumkinligini man hop ya'ni shug'ullanmoqchi bo'lsangiz matritsani qayerdan olishingizni man sizga kanalni o'ziga silka qilib tashlab qo'yaman xudo xohlasa lekin yaqin bir hafta ikki hafta ichida emas sayti bor edi nuqta com nimagadir yopilib ketdi man bilmayman nikolay fedorovich o'zi insult bo'lib qolibdi man shu shogird bilan gaplashganimda тоест u juda og'ir ahvolda hozir shuni hisobiga bo'lishi mumkin hozir shogirdlar shug'ullanyapti shunaqa gaplar sog' bo'linglar omon bo'linglar miyani rivojlantiring